Taqdir hukmi yoki tiriklay ko'milgan chaqaloq. Vujudi qaqshab holsiz yotgan Zebi xola qo'shni hovlidan kelayotgan karnay-surnay ovoziga quloq tutdi. Qo'shnisi Akram aka bilan Nigora opa bugun o'g'li Anvarjonni uylantiryapti. Shodon kulgular, qiyqiriqlar eshitilib turgan hovlida yangi hayot boshlanmoqda. Xonadonlarda urf-odatlarni bajarib, nikoh to'yini qaysi bir to'yxonada qilishmoqchi ekan. Nog'oraning childirashi-yu bolajonlarning baqir-chaqiriqlari, kuyov-jo'ralarning hazil-mutoyibalaridan to'yxonada barchaning xursand ekanligi bilinib turibdi. Ko'p bo'lmadi. Qo'shnisi Nigoraxon bir tovoq osh ko'tarib, hol-ahvol so'rab ketdi. Sog'lig'ining mazasi yo'qda, bo'lmasa borardi. U ham to'yga. Tashqarida g'ovur-g'uvur, qiy-chuvlar tugab, barcha to'yxonaga jo'nab ketgach, atrofga jimlik cho'kdi. Kasal odamga vaqtning o'tishi ham qiyin ekan. U yana xayolotga berildi. So'nggi yillarda yolg'izligi juda bilindi. Tez-tez o'tmishini eslaydigan, kechalari dahshatli tushdan qo'rqib uyg'onib ketadigan odat chiqardi. Sovuq terga botib uyqusi qochgan, tong otishini kutib charchaydi. Kunduz kuni yana zerikadi. Hozir ham to'y bahona bo'ldimi, jimjitlikdan zerikdimi, xullas ko'z o'ngidan yoshligi birma-bir o'ta boshladi. Ular ikki opa-singil edilar. Zebniso kenja ekanligi uchun juda erka o'sdi. Voyaga yetgan opasi Sevara uy yumushlarini bajarar, u esa qo'lini sovuq suvga ham urmas edi. Xonadonlari doim toza, ozoda bo'lganligi bois ota-onasi uni ko'p tergamas, vaqti soat kelsa bo'yniga oladi deb o'ylashardi. Afsuski unday bo'lmadi. Qizaloq yil o'tgan sayin tantiq va qaysar bo'lib o'sdi. Farzandimiz hech kimdan kam bo'lmasin deb og'zidan chiqqan narsani muhayyo qilgan ota-onasiga betgachoparvarlik qiladigan, faqat o'zini o'ylaydigan odat chiqardi. Esida shamollab isitmasi ko'tarilgan onasiga dori ichish uchun bir piyola suv uzatmasdan suv so'ragan onasining gapini eshitmaslikka olib ko'chaga otilgandi. O'shanda onasi zor-zor yig'lagan edi. Opasini to'y tomosha bilan yaxshi bamani xonadonga uzatishdi. Chaqqon va epchilligi sabab bir xonadonning guldek kelini, bekasi bo'ldi. U o'zichi yengil-yelpi hayot ketidan quvib, hayot kelajagini barbod qildi. Betayin bir yigitning yolg'on va'dalariga chuv tushib, ixtiyorini unga topshirdi. Institutga o'qimay deb yurgan yigit birdaniga dom-daraksiz yo'q bo'lib ketdi. Ismini ham, kimligini ham yashirib, uni aldab kelganini qiz keyin tushundi. Ammo kasalini yashirsang isitmasi oshkor qiladi deganlaridek, yopiqlik qozon yopiqligicha qolmadi. Ko'p o'tmay homilador ekanligini sezib qoldi. Yuziga tushgan dog'larni ko'rib onasi ham gumon qildi. Shekilli qizini qistovga oldi. Yashamagur, yuzimizni yerga qaratding, sharmanda qilding bizni, benomus deya faryod soldi onaizor. Qiz boshini ekkancha miq etmay turaverdi. Eridan hech gapni yashirmay aytishga o'rgangan onasi uni bu sirdan ham voqif qildi. Ho'ng-ho'ng yig'lagancha qo'rqibsa otasiga haqiqatni aytdi. Qizning qiliqlarini erkaklikka yoyib yurgan ota undan bu ishni kutmagan edi. Asabiylashganidan qon bosimi oshib ahvoli og'irlashdi. Yarim tanasi ishlamay tildan qoldi. Bir oycha shifoxonada yotib oxiri jon berdi. Qizining taqdirini o'ylay dunyoni tark etgan otasining jasadi qarshisida faryod solib yig'lagan Zebniso uylanmasdan ish tutgani uchun qattiq pushaymon bo'ldi. Lekin vaqtni beg'ubor yoshligini orqaga qaytarib bo'lmas, mehribon dadajosining didorini qayta ko'rish nasib etmas edi. Kun o'tgan sayin vujudidagi bola shakllanib, hayotga talpina boshladi. Undan qutulish uchun nimalar qilmadi, lekin Xudo farzand beraman desa beraverar ekan. Oy kuni yaqinlashgach, onasi uni boshqa tumanda yashaydigan xolasinikiga jo'natdi. Hali vujudini bolalik tuyg'ulari tark etmagan qiz 18 yoshida ona bo'ldi. Jajji qo'lchalarini musht qilib, shiringina uxlab yotgan o'g'liga qarab zor-zor yig'ladi. Taqdiriga shu go'dak aybdordek undan qanday qutulishni o'yladi. El yurt oldida aybini yopish uchun turli yo'llarni izladi. Oxiri bir yo'lni tanlab, niyatni amalga oshirish uchun kech bo'lishini kutdi. Zebniso shu damda hatto ustiga xato qilayotganligini o'ylamas, uning jinoyat ekanligini bilsa-da, qabih niyatdan qat'iy turib olgan edi.
Hovlida hech kim qolmagan paytda u tashqariga chiqib, og'ilxona atrofidagi go'ng uyumi tomon bordi. Shu yerdan belkurakda chuqur kovladi. Bilinmasligi uchun ustiga bir bog' qurigan xashakni yopib qo'ydi-da, sekingina uyiga kirib, qorong'u tushishini kutdi. Uning butun vujudini qaltirar, yuragining dukurini butun dunyo eshitayotgandek edi go'yo. Ko'zlarini ochgancha onasini mirqib emirayotgan go'dakka qaradi. Eti jimirlab, ko'zlari yoshga to'ldi. Nazarida hozir uning oldida ikki yo'l bor edi. Biri tezroq boladan qutulib, hech narsa ko'rmaganday yashash, ikkinchisi nozikkina jismda onasiga nisbatan mehri jo'sh urib turgan murg'akkina go'dagi bilan qolish. Zebinisoda bir lahza onalik mehri ustun kelib, bolasini qattiq bag'riga bosdi. Hayotning barcha achchiq chuchugiga chidashga ahd qildi. Xiyol o'tmay bu beg'ubor tuyg'u o'rnini nafrat egalladi. Hali bolalik bo'lishiga ulgurmagan hayotim oldida, dedi u o'z-o'ziga. Uxlayotgan farzandini o'rab, chirmagancha kovlangan chuqurga qo'ydi. Onasi qo'ynidan tinch buzilib, joyi o'zgarganini sezgan go'dak ko'zlarini ochmay ingragan ediki, ustiga gung tortildi. Dunyoga kelib endigina yorug' olamga moslasha boshlagan murg'akjon hech narsani anglab yetmasdan vujudini tobora bosib borayotgan og'irlikdan aziyat chekib jon talvasasida qoldi. Zebinisoning keyingi hayoti o'zi o'ylagandek yaxshi kechmadi. O'tmishiga nuqta qo'yib, barchasini yangitdan boshlash niyatida turmushga chiqdi. Eri uning hayotidagi qora dog'larini sezmadi ham. Lekin begunoh go'dakning uvoli urdichog'i unga boshqa farzand ko'rish baxti nasib etmadi. Yil o'tgan sayin Zebinisoning umidi ham so'na boshladi. O'zi bir paytlar ko'mgan farzandini tez-tez eslar. Tushlariga chinqiragan chaqaloqning yig'isi eshitilib, unga tinchlik bermasdi. Turmush o'rtog'i bilan 8 yil yashagach, nihoyat ular ajrashdi. Eri Vohid boshqaga uylanib, bola chaqali bo'ldi. U esa yana yengil hayot ortidan quva boshladi. Firibgarlik bilan odamlarni aldab pul topadigan yengil oyoq ayolga aylandi qo'ydi. Hech kim uning ismini to'liq aytmas, Zebi deyishardi xolos. Pochchasi ham opasini bu nopok singlisi bilan bordi-keldi qilishga yo'l qo'ymasdi. Umr ham bir pasda o'tdi ketdi. Onasi dunyodan o'tgach, ota uyiga kelib yashayapti. Mana hozir boshi yostiqqa tegib, kasalmand bo'lib qoldi. Agar farzandman tirik bo'lganida bu kunlarni ko'rmasdim. Bir piyola choy damlab berganida kishing bo'lmasa qiyin ekan. O'shanda bolajonning tiriklay ko'milgandan ko'ra birovga farzandlikka bersam bo'lardi-ku. Nega uning taqdirini bunday hal qildim? Nima haqqim bor edi? degan miyasiga qo'yilgan ketma-ket savollar unga tinchlik bermasdi. Yoshlikda qilgan jinoyatning dahshatli Zebi xola endi ich-ichidan his etar. Yolg'iz yaratgan guvoh bo'lgan o'sha mash'um tundagi qabihligi jazosini har soatda, har lahzada tortar edi. Hech kim bilmadi, lekin Alloh ko'rib turdi. Jazoimni beradi. Bir umr tirnoqqa zor bo'ldim deya vijdon azobida qiynalardi u. Bu orada qo'shni xonadon egalari to'yni o'tkazib qaytishdi. Tun yarim bo'lsa-da, hovlidan taralayotgan xursandchilik shovqini qon bosimi oshgan Zebi xolaning qulog'iga arang eshitilardi. Ko'zi bir oz ilgandek bo'ldimi, tushida begunoh go'dagi kulib turibdi. Birdan bolaning ko'zlari qonga to'ldi-yu, jajji qo'lchalari bilan onasining bo'g'ziga chang soldi. Erta tongda kelinchakni salomga tayyorlayotgan to'ychilar bir yildan buyon to'shakda yotgan 70 yoshli Zebi xolaning tongga yaqin jon taslim etganligini bilishmasdi ham. Ma'rifat Sharipova. Aziz do'stlar, videomiz ostida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Do'stlaringizga yuboring. Xayr, salomat bo'ling.